Demek boşladı. Kalimano. Kol üslubu getib orqada teng. Boy uning ham pas emas. 1 metr 95 santimetr. Tajriba bor. Bahodir Chapaqay buni yaxshi bilamiz. Kalimano so o'ng qo'lda asosiy zarbasini yo'llaydi. Masofani qisqartirishga harakat qilib ko'rdi Kalimano yana bir bor. Va chap qo'l to'ridan yo'llangan birinchi zarba. Hisob ochilyapti do'stlar. Birinchi zarbada. Voja yakuniga yetmoqda. Bitta zarba do'stlar. Birgina zarba va nokaut.